Do'stlar, sizlar bilan man Meza. Bugungi ekanimizda Minecraft o'ynaymiz. Bolalar, Minecraft beta versiya qaydan olding o'zi? Pulingga qolsa qaydan olasan, bo'qqa olasanmi desangizlar, men buni Google'dan tekinga o'tirib oldim. Bu videosini men yaqinda yoki hozir chiqarishim mumkin. Shuning uchun men hozir bu yerda hozirgina yangi mod qo'shdim va bu yerdan men uni to'g'irlab olishim kerak. Agar u bu yoqda yo'qsa, u oddiy o'yinlarga qo'shildi, bo'ldi. O'yinlarga qo'shildi, bo'ldi. Men bilaman. Mana ekan, mana one block, давай. Давай, kirsangchi, tekstura bilan ishim yo'q meni. Давай, давай, generatsiya. Давай, давай, загрузка ресурсов bilan ishim yo'q meni. Давай, kirsangchi, kirsang, kir, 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 kir. Asab ketdik. Bu загрузка bo'lyapti mayli. Nima bo'ldi? Nima qilib tashladilar? Nima bu? Yo'q hali. Nima bu? O'zimga nima ekan lekin. Qanday yo'qotadilar? Qotdi. Mana bu bo'qdi deb qotdi hamma narsangiz. Ha, bo'ldi. O'yin boshlandi. Davay, yana. Nimaga menga faqat tuproq? Men yetimmanmi? Faqat tuproq arziydi ekan. Davay. Qani, yana. Faqat tuproq. Daraxt bersang o'lasanmi? Ha, Xudoga shukr. Vuy. Non. No, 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 no. Non berdi. Non yemayman. Yegim kelsa yeyman. Davay, davay. Bitta yetishmasa, nima bo'ldi? Bo'ldi. Sandig'ing bilan yo'qol. Sandiqni ham berdi. Yaxshi. Bir gap bo'lmaydi. Hali. Davay. Yana. Yana. Desert Jungle birinchisi neta ekan. Neto bo'lar ekan menimcha. Yedinchisi Nether. Nether. Bola, menimcha buni qismlab o'ynasam kerak, mayli. Uji 2 daqiqa o'tib ketdi orada. Voy voy. Bolalarni ovozni butun o'chiraman, bo'ldi. Ovoz o'chdi. Hech qanday ovoz chiqmaydi. Gravi. Nimalar bo'lyapti? Endi to'g'rilashdi. Mana. Tushunmayman-ku Minecraftga. Bir qotadi, bir qotmaydi, bir qotadi, bir qotmaydi. Zapga tegan. Voy. Men, Xudoga shukr, birinchi marta taxta chiqarib berdi-ya. Mana buni qo'y. Mana buni qo'yib bo'ldi. Tushib ketma. Bashara shuncha yuqori narsani ko'tiga qildiraymi? Instagram bilan yo'qol berdi. Bergan narsasi nima deydi? Bergan narsasini yaxshi. Bir gap bo'lmaydi. Biz qopoqchi. Stop. Yo'q, yo'q. Tuproq yo'lashni istamayman. Menga hayvon yoki bir taxta chiqarmadi. Bir yag'ali. Men geniyman. Ana. Bitta yetishmadi. Mana bu o'tyapti. Shuning uchun sezmayman men. Yana yo'qol anaqa, yo'qol sigir bacha bo'lmay. Sigir bo'lmay o'lib ket. Pozitsiya shunday ekan. Yana daraxt, Xudoga shukr. Normal narsani yasab olishim kerak. Menga faqat tuproq beryapti. Bitta sandiqni qo'yish kerak, tuproqlar solish. Biz tuproq nimaga kerak? Kerak emas. Tuproq solamiz, mana solamiz, mana ikkovi umuman kerak emas. Qovoqni nimaga qo'yibman men? Davi. Ana senga yasadim. Yana bug bo'lib boshladim. Men bu chetga qarasanglar shuni deb bo'lib turibdi. Hozir bir daqiqa men bu yerga kirib narsalarni to'g'rilab olishim kerak. Bu yerda umuman выживание boshqasi bilan o'zgartirib bo'lmaydi ekan. Yo. Menga показать kerak. Dabicha qo'shdim endi. Ko'tingdan kelmaydi endi. Dabicha qo'shdimmi? Modda dabichani tushmaydilar kerak bo'lsa. He. Bu tuproq kerak emasda, shunga dabichani yoqib qo'ydim. Hammasini mana. Men bilan o'zini qilyapman. Men buni qo'ysak bo'ldi. Vallahi 25-martligi uchun shunga bu biza bergan narsasini qara, ko'timga uni berasan menga. Tuproq, ovqat. Stop, men normalnidamanmi? Daraxt. Stop, men normalnidamanmi? Stop, qarab oling. Настройка. Juda yomon edaman. Сложный. Hardcore'da o'ynayapman men. Hardcore'da o'ynab turibman men. Nima? Men taxta yasab olishim kerakmi? Vestak, duduk, vestakni qo'yamiz. Instagram, TikTok shunday narsalardan menga obuya bo'pya. Ya o. Cho'chqa menga habbayi. To'nqay. O'l o'zini tashlamoqchi. Baki. Hozir basharangdan yeysan uka. Masuka. O'pdan beri lapatga olsam bo'lmasmidi ya? Lapata. Voy. Hali menga bitta tosh chiqarmadi. Endi taxta chiqib boshladi menga. Normalniy narsalar. Endi tuproq, faqat tuproq emas, boshqa narsalar ham bor, daraxt. Qarag'ay daraxtiniki. Bu nima? Qop-qorag'aynikimi bu? Menimcha qop-qorag'ayniki o'xshaydi, qop-qorag'ayniki. Davay. O'xshi, men buni bunday. Yo, buni men qilmadim, men buni qilmadim. Shukr, hammang yo'qol. Qol, basharangga. Qo'ygan joyimni qara, bo'qqa bu yerga qo'yaman buni. Davay ana sizlarga fasta. 15 tona bo'lib ketdi. Yo'q hali. Ha, Xudoga shukr, endi to'g'rilandi. Loy. Loy menga nimaga kerak? Suvli loy. Endi taxta. Taxta emas, yog'och. Taxta bilan yog'ochda nima farqi bor ekan, a? Shunga qiziqaman. Menga qachon tosh chiqarasan, ahmoq? Bir level ko'tarishim kerak hali. Uning uchun men ishim kerakligini aytaymi? Shuncha ko'p kavlashim kerak. Давай, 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 kavla. Kavla, пидарас, kavla dedim. San menga bo'qqa kerakmiding? Yo'qqa anaqa. Xo'sh, kapla, kavla. Ye. Yo, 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 yo. Давай. Давай. Taxta pataki. Mazangga, mazangga, mazangga. Badaningga. Tugadi. Ketdi уже bu. Amin. Ye. Qachongacha chidaydi bu? Ye, bu o'lmasmi bu? Ha, endi tugadi. Xo'p, mayli bolalar, men shu yerda videoni tugatishimga to'g'ri keladi. Sizlar bilan Mizr bo'ldi.